Muhteremler, Kur'an'da 114 surenin içinde bir de sure var. Bismillahsız okuladığı. Hazır şu nesi okuldu. Beraat suresi deyip eteledi. Ne o bismillahsız okuladı? 114 sure bismillah bilen okuladı. Bu sure bismillahsız okuladı. Onun bir de sebebi var. Bu sureyi mübarekte münafıklarga lanet okuladı. Lanet aldıdan bismillahını aytilmeydi. En ciddi cahini içtin. Nega domla bir yerda turib ma'ruza qilib ketyapsiz? Bu sura-i muborakda Abdulloh ibn Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhu birinchisi, Hilal ibn Rabi'a ikkinchisi, Abu al-Waqidi al-Umri uchinchisi radhiyallohu anhu mana shu uchta sahobani tavbalari qabul bo'lganligi haqida gap boradi. Qisqa masala shuki, katta urush e'lon qilinadi. Madinai Munawvarada 2300 dan oshiq mo'min musulmon sahobiylar Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshliq hamma urushga ketadi. Mana shu uchta sahobiy urushga bormaydi. Dezertirlik qiladi. Bo'yin toblaydi. Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam butun mu'min musulmonni bulardan arz etishni, chetlanishni buyuradilar. Hech kim salom bermaydi. Hech kim alik olmaydi. Birov oldi berdi qilmaydi, ko'rishmaydi. 50 kun, bazı kitapta 52 kun baxt o'tadi. Mana shunda bularning tavbalari qabul bo'lganligi haqida oyat keladi. Lekin eng muhim joyini eshiting. Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga sahobalar bilan urushga nega bormaganligini munofiqlar bahonasini aytadi. Payg'ambarimizga bahona to'qiydi. Ya Rasulullah, otam kasal edilar. Allah kechirsin seni. Ya Rasulullah, men ham borolmadim, xotinim kasal edi. Seni ham Allah kechirsin. Lekin mana shu uchovi borini aytadi. Ya Rasulullah, bormadim. Urushga qatnashmadim. Dangasalik qildim dedi. Bu yerda nima bor edi? Birodarlar, tavba qilishimiz uchun birinchi shartda gunohdan qo'limizni, oyog'imizni, niyatlarimizni tortishimiz kerak ekan. Bir. Ikkinchi sharti, birodarlar, gunohni tan olishimiz kerak ekan. Masalan, bir paytda Kamoliddin hojibomlarni narsalarini o'g'irlab ketganman. Tavba qilishim uchun gunohimni tan olishim kerak, hojibajon. Mani kechiring hojibajon. Bir paytda telefoningizni o'g'irladim. Qanaqa bo'lsa shunaqa aytaman. Shunda hojibuvamga kechirish vojib bo'ladi. Endi mana unaqa desam. Hojiba, o'sha kun cho'chagimda qolib ketibdi, qo'limga yopishib qolibdi, esimdan chiqib qolibdi. O'zi o'g'irlik qilganman. Uning ustiga yolg'on gapiryapman. Hasan al-Basri aytar ekanlar, sizlarni tavbalaringiz tavbaga muhtoj. Birodarlar, tavba qilish uchun tan olishimiz kerak ekan. Bu sura-i muborakda tan olib tavbalari qabul bo'lgan zotlarni hikoyalari yozilgan. Shuning uchun bu sura-i muborakda bismillah aytilmagan va oxirida. Ey Allohning rasuli, sizga turli tuman bahonalarni keltirganlarida siz ularni kechirdingiz. Munofiqlar haqida gap ketyapti. Lekin Alloh ularni kechirmadi. Siz kechirdingiz, Alloh ularni kechirmadi. Uchta sahobalaringiz butun yer yuzi ularga torliq qildi. Ularni tavbalarini biz qabul qildik.
sizga bahona etguvchilarning ustilarga Allohning la'nati bo'lsin mazmunida oyat nozil bo'lgan ekan. Allohim tavba nasib qilgin. Tavbalarimizni Allohim qabul qilgin, ijobat qilgin. Bu bandalaringdan tavbalar qabul bo'lgan ekan-ku, istig'forlar qabul bo'lgan ekan-ku, Allohim bizdan ham tavbalarimizni, istig'forlarimizni qabul etgin. Allohim bir kun huzuringa behol, bemajol qaytsak, rahmatingdan nasib qilgin. Tavba qilgan solihlarni qatorida qilgin. Mana etayotgan mu'minlar, mu'minotlarni hammalarini mag'firatu rahmat qilgin. O'zlarimizni salomatda saqlagin. Qalbimiz, tilimiz, amallarimiz, holatlarimiz nifoq, munofiq bo'lib qolishdan o'zing aslagin. Munofiq bo'lib Allohim la'natiga qolishdan aslagin. Iloho solihlarni, yaxshilarni yo'llarga boshlab qo'ygin. Va sallallohu ala sayidina ومولانا محمد بفضلك وكرمك. دوام التمس